Assalomu alaykum, hurmatli qo'qonliklar. Abuteyev Qo'qonda hududiga kelganmiz. Ko'rib turgan xonadonlaringni срочный narxlarda sotuvga chiqaryapmiz. Bu xonadonimizni ma'lumotlari: 4-этаж, 3 xona заводской, 6 metr verandali bo'ladi. Hozir bu xonadonimiz bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Bu xonadonimizni bahosini egalari 37 500 dollar deyishyapti, yana kelishadigan joyi bor. Bu xonadonimizda ko'rib turgan mebel texnikalarining hammasi qoladi. Bu xonadonimizni muhitlari rosa tinch, qo'shnilari ahil, gaz, свет, suvlaridan umuman muammosi yo'q ekan. Qishda ham gazlari rosa zo'r. Bu xonadonimizni срочный narxlarda sotuvga chiqaryapmiz. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Bu videoni shunaqa Abuteyev Qo'qondini tinch joylaridan joy axtarib yurgan tanishlaringizga jo'natib qo'ying, inshaalloh manfaatli bo'ladi. Videoga bitta like bosib, bizni kuzatishda davom etinglar.